Assalomu alaykum. Umid Rashidovni muntazam kuzatib boradigan obunachilarimiz. Bugungi video roligimiz hozir shukacha kunduzda juda ko'plab insonlarimiz usta xizmatlariga ehtiyoj tug'ilayotgani uchun ustakalarimizda qiladigan ishlarini bugun sizlarga aytib o'tib ketamiz. Toshkent viloyatida qilinayotgan sendvich panelidan mana shu obyektimizni hozir kecha kunduz ustalarimiz bitkazishdi. O'zbekiston bo'ylab xuddi mana shunday obyektlar bo'lsa, telefon raqamlari orqali aloqaga chiqasizlar va bundan tashqari MDF patolak, gipsokardon, zina, sokilga kafel terish, polga kafel terish, vurchatka va boshqa ishlar akalarimizni qo'llaridan keladi. Ustakalarimiz Surxondaryo viloyati Muzrobot tumanidan, lekin xizmatlarini O'zbekiston bo'ylab amalga oshirishadi. Hozirda Surxondaryo va Toshkentda ustalar xizmat qilishyapti, ishlashyapti. Va boshqa viloyatlarga ham xizmat ko'rsatish turlari mavjud. Narxlari kelishilgan holda bo'ladi. Har bir qilinadigan ishlarni o'zlaringiz telefon qilib gaplashib olasizlar. Narxlari akalarimizni o'zi bilan gaplashiladi. Telefon raqamlarimiz 97lik kodi bilan 530 86 86 telefon raqamlariga aloqaga chiqsangiz gaplashib olsa bo'ladi. Va agar siz musofirdan kuzatayotgan bo'lsangiz bizda Telegram, WhatsApp mana shu nomerlarda bor. Albatta aloqaga chiqsangiz akamizni o'zi bilan gaplashib olasizlar. Xo'p, ularda qiladigan ishlari hammasi sifatlariga o'zlari javob berishadi. Aytganingizdek, ishlaringizni chiroyli, sifatli qilib chiqarib berishadi. Xullas, mana shu videoda aytib o'tgan, sanab o'tgan ishlarimizda qaysi biriga agar ehtiyojingiz tug'ilsa, agar albatta murojaat qilasizlar. Telefon raqamlari ishlab turadi. Ish vaqti ertalab soat 8 dan telefonlar ishlab boshlaydi, kechqurun soat 8 gacha. 8 dan keyin ustakalarimiz dam olishadi. Musofirda bo'lsangiz ham telefon qilayotgan vaqtingizda, mabodo kechki smenada ishlashingiz mumkin, soatga qarab telefon qilsangiz juda maqsadga muvofiq bo'ladi. Moshin bozor videolarini chiqarib boryapmiz. Akalarimiz ko'plari norozi bo'lishyapti. Yarim kecha soat 1-2 da telefon bo'lyapti. Shunga qarab aloqaga chiqsangiz bo'ladi. Hammaga rahmat, sog' salomat bo'lasizlar do'stlar.